Xoin bilan chiqsang yo'la, bir kuni tusharsan qo'la. Nomard bilan chiqsang yo'la, bir kuni tusharsan qo'la. Sotib ketar seni bir pula, nomardlar Xudo saqlasin. Sotib ketar seni bir pula, nomardlar Xudo saqlasin. Nomard odam, nomard bilan chiqsang yo'l, sotib ketar seni bir pula. Ey, buni ishlat axir, buni ko'tar antinani. Nomard odam shunday odamki, o'rtoqlar, nomard bilan o'tirib uyida bir kosa choy ichsang, uni o'zim boqib katta qilganman, uni o'zim odam qilganman deydi. Bir narsaga e'tiborli bo'ling. Har bir narsani, har bir yigitni iqbolini Olloh beradi, omadini. Agar bandani rizqini bandaga qo'yib qo'ygan bo'lsa Alloh taolo, banda ochidan o'ldirardi bandani. Shuning uchun ham rizq Allohdan. Nomarddan Xudo saqlasin. Assalomu alaykum, Bekit tog'a, zo'rmiz. Ha, nomard shunday odam, bir ko'chadan yurib bo'lmaydi nomard bilan. O'zim boqib katta qilganman, o'zim odam qilganman. Eng yomon gap bu. Avle. Sen.